O'rtoqlar, naqd 8 ta Onix avtomobili. Sharm Shayxga 12 ta sayohatga yo'llanma. Undan tashqari 1,5 mingta qimmatbaho sovg'alar sizlarni kutyapti, o'rtoqlar. Ishonch 15 yoshda. 15 yilligi munosabati bilan o'zining qadrli mijozlari uchun rahmat nomli aksiyasini boshladi. Aksiya 15 martdan 15 maygacha davom etadi. Shartlarni eshitsanglar, maza qilaverasizlar. Aksiyada ishtirok etib, Onix avtomobili va qimmatbaho sovg'alarni yutib olish uchun istalgan ishonch do'konlariga borib, eng kamida 4 million so'mlik summada mahsulotlarni 12 oylik muddatli to'lovga xarid qilishinglar kerak bo'ladi. Sovg'alardan bittasini yutib olish imkoniyatini oshirishingiz mumkin. 4 millionlik xarid uchun bir dona aksiya chiptasi. 8 millionga ikkita, 12 millionga uchta va hokazo, mana shunaqa ketaveradi. Mana qaranglar, muddatli to'lovga mahsulotlarni xarid qilib, mashina yoki qimmatbaho sovg'alarni yutib olishga qanaqa qarorsiz? Akalar, keraklar, osh pishdi.